Hammaga assalomu alaykum. Nilu Flowersni kuzatuvchilari, qizlarjonlar, yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Sizlar uchun bugun yana bitta video darslik tayyorladim. Bugun bizga kerak bo'ladi ranglar. Men faqat розовый bilan qaymoq rang ishlatdim, молочный rang. Gul rezinkalari kerak bo'ladi va bizga основа lar kerak bo'ladi. Va eritish uchun shunaqa idishdan foydalanaman. Men основа ni микроволновка ga eritaman, qizlar. Микроволновка uchun xuddi shunaqa idish olishlaringiz kerak. Buni bozorda sotadi, bemalol olib микроволновка da uzoq yil ishlatasizlar. Mana bu idishlarimga 4 yil bo'lgan, yangi emas. Основа ni shunaqa 3 hovuch solasizlar ikkita idishga va микроволновка ga 30 sekunddan eritib olasizlar. Ikkita idishda основа olasizlar, bittasi kam, bittasi ko'proq bo'lishi kerak. Ko'prog'ini 40 sekundga qo'yaman. Kamrog'ini 30 sekundga qo'yaman, qizlar. Основа larimizni ikkalasini ham to'liq eritib oldim. Qizlar, yaxshi erishi kerak, qaynab ketmasin, ahamiyat beringlar. Qaynasa, уже gullaringizni sifati buzilib, o'zidan suv ajratib, usti suv bo'lib qoladi. Shunisiga ahamiyat berib eritinglar. Ko'p sekundga qo'ymasdan, kamroq sekundga qo'yib, 10 sekund, 10 sekund, agar erimasa 10 sekund, 10 sekundga qo'yib eritinglar, ehtiyot bo'linglar, qaynab ketmasin. Xo'p, rangimizni o'zimizni xohishimizga qarab solamiz. Chiroyli rang bo'ldiki, o'zlaringizga yoqdiki rangi, o'sha rang solishni to'xtatasizlar, yaxshilab aralashtiringlar, hech qayerga qolib ketmasin ranglari. Qizlarjonlar, микроволновка laringiz bo'lsa, iloji boricha микроволновка ga eritinglar. Juda ham oson bo'ladi ishlaringiz, ham bir tekisda zo'r eriydi основа lar, juda ham oson bo'ladi ishlaringiz. Yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin hid solamiz. Hidni ham men taxmin solaman, rangni ham taxmin solaman. Xohlasalaringiz tomchilatib o'zlaringiz hisobini qilib solsalaringiz bo'ladi. Rang bilan hid hammani o'zini didiga qarab, o'zini xohishiga qarab solinadi. Endi bizga kerak bo'ladi qoliplar. Qoliplar, qizlarjonlar, o'zimiz tayyorlaymiz. Birinchi qo'l optim narxda vakuum apparatda ikki xil silikon aralashtirib, sifatini juda ham zo'r qilib beramiz. Xohlovchilar olib sotishi ham mumkin bizdan. Qoliplarimizni bir tekis tayyorlab, shunaqa pul rezinkalarini o'tkazib, oq основа ni quydim. Oq основа yaxshi erigan, suyuq issiq bo'lishi kerak, qizlar. Tez-tez qilamiz shu jarayonni. Tezda oqni solib, tezda to'kib tashlab, ketidan розовый rangni solamiz. Qolipga solganimizdan keyin qolipni vibratsiya qilib, qo'limiz bilan urib-urib, ichidagi havolarini, пузырёк larini tepaga chiqarib tashlashimiz kerak. Shunda gullarimiz butun bo'lib, hech qayeri nuqsonsiz chiroyli chiqadi, qizlar. Shunisiga ham ahamiyat beringlar. Solib, просто так chetga olib qo'yish kerak emas. Qo'llaringiz bilan yaxshilab qimirlatib, uni шарик larini tepaga chiqarasizlar. Faqat shu jarayonni, qizlar, tez qilinglar. Oq основа ni qolipga quyib, tezlik bilan to'kib tashlab, tezlik bilan ikkinchi rangni quyasizlar. Endi tayyor основа mizdan, малиновый rangli основа mizdan malina tayyorlaymiz, qizlar. Одноразовый stakanga solib men eritdim. Sizlar bunaqa qilmanglar. Bu idish faqat bir marta eritishga chidab beradi. O'sha ikkinchi martaga o'zi ham erib ketadi idishni. Eritish uchun bunaqa idishni sizlar foydalanmanglar. Foydalansalaringiz ham bir martalik bu, bir marta foydalansalaringiz bo'ladi. Ozroq основа ni, ya'ni bir hovuch основа ni eritdim, 30 sekundga qo'yib. Yaxshi erigandan keyin hid soldim. Buni ham yaxshi aralashtirib, qolipga rezinka qo'yib, qolipga qo'yamiz va kamida yarim soat kutamiz. Yarim soatda gullarimiz qotib tayyor bo'ladi. Eritib bo'lgan tayyor основа mizni malina qolipimizga solib, buni ham yerga qo'yib, vibratsiya qilib qo'limiz bilan yordam beramiz. Ichlarigacha yaxshi to'liq основа yetib borishiga yordam beramiz. Oradan 30-35 minut o'tib, qoliplarimizdan gullarimizni chiqarib olamiz. Gullarimiz hech nima bo'lmasdan, sinmasdan chiqadi. Hech qanaqa qo'rquv bo'lmasin, qizlar. Chiqarishim davomida sindirib qo'yish yoki u bu narsalar, faqat aytilgan vaqtni to'liq kutib, shoshilmasdan yaxshi qotgandan keyin ochib olasizlar. Qotganini mana shu основа solgan joyimizdan qo'llaringizni qo'yib ko'rsalaringiz bo'ladi. Qattiq bo'lsa, уже muzdek bo'lsa, основа уже qotgan deyiladi. Hozir sizlarga man ikkita buket qilib o'rgatyapman bitta videoda, vaqti uzunroq bo'lsa ham qizlar. Бежевый gullarni qanaqa rangda, qanaqa chiqarasiz deb ko'pchilik mandan so'raydi. O'sha uchun бежевый rangni ham qilib ko'rsatishga harakat qildim. Бежевый rang uchun bizga kerak bo'ladi oq основа. Oq основа ni yaxshilab eritib olamiz va бежевый rang kerak bo'ladi. Bu rangdan ham bizada sotuvda bor. Bemalol заказ bersalaringiz bo'ladi Telegram orqali. To'liq erigan основа mizga faqat bir tomchi бежевый rang qo'shamiz. Sababi bu rang juda ham to'q rang. Ko'proq qo'shsalaringiz ko'p to'qlashib ketadi rangi. Bizga to'q rang kerak emas. Bir tomchi qo'shasizlar xuddi shuncha основа ga va hid qo'shasizlar o'zlaringizni xohishlaringizga qarab. Oldin ko'rsatilganimdek qolipga rezinka o'tkazib, ichiga qo'yamiz. Qizlar, hozir sizlarga ko'rsatib beradigan darsligimdan man ikkita buket tayyorlayapman, ikkita mini buketchalar. Ko'pchilik qiynaladi kichkina idishchalarga joylashtirishga, o'sha uchun ko'rsatib berishga qaror qildim kichkina mini idishlarga. Bu mini idishlar bayramlarga sovg'a uchun judayam zo'r sotuvda bo'ladi. Bemalol 8-martga shu biznesni qilsalaringiz, shu buketdan наличие laringizda 15 ta tayyorlab, videoga olib, kanal gruppalaringizga tashlab, judayam zo'r daromadga chiqsalaringiz bo'ladi. Qizlarjonlar, bir oyga 5 milliondan 10 milliongacha bemalol uyda o'tirib, hamma ishlaringizga ulgurib, shu ishni qilsalaringiz bo'ladi. Judayam oson. Endi chiqarib olgan gullarimizni shunaqa mini idishchamizga yasaymiz. Bu idishchamizdan ham sotuvda bor. Bizga kerak bo'ladi shunaqa шпажка cho'p va lola barg kerak bo'ladi. Lola bargni o'rtasidan shunaqa qilib cho'pni tiqib, gullarimizni joylashtirib chiqamiz. Qizlarjonlar, idishni ichiga po'kak joylashtirganman. Po'kakni qayerdan olishni, necha pulga olishni hammasini Telegram kanalimda aytganman yoki Telegramdan yozsalaringiz tashlab beraman qayerdan olishni. Cho'pimizni shunaqa kichkina kichkina qilib kesishimiz kerak, sababi idishimiz kichkina. Xuddi shunaqa qilib hammasini o'rtasidan lola barg o'tkazib, gullarimizni joylashtirib chiqamiz. Ko'rib turgan barcha mahsulotlaringiz bizada sotuvda bor. Barcha mahsulotlarini Telegram kanalimdan kirib, rasmlari bilan заказ qilsalaringiz bo'ladi. Hamma mahsulotlar bizada оптом narxda, qizlarjonlar. Undan tashqari barcha mahsulotlarimizga 10 foizli скидка lar ham e'lon qilib turamiz. Bemalol заказ bersalaringiz bo'ladi. Barcha mahsulotlar bor, qoliplarni mingdan ortiq turlari bor, judayam chiroylilari. Bemalol kanalimdan o'tib, o'zlari заказ bersalaringiz bo'ladi. Mandan mahsulotlar olib, ish boshlagan qizlarimizga o'rgatishimiz mutlaqo tekin. Video darslikda o'zi to'liq o'rgatganman, qizlar. Yasashlaringiz davomida baribir bitta ikkita savollar bo'ladi narx chiqarish bo'yicha yoki sotuv bo'yicha, kanal yuritish yoki boshqa savollaringiz, nimaiki savollaringiz bo'lsa, bemalol menga yozib so'rab tursalaringiz bo'ladi. Faqatgina mandan mahsulotlar olib ish boshlasalaringiz. Keyin, qizlarjonlar, o'rgatadigan darsligim faqat o'zimni mahsulotlarimgagina amal qiladi. Birovlardan mahsulot olib, videomga qarab tayyorlasalaringiz o'xshamaydi. O'xshab chiqmasa, manga o'xshamadi-ku deb yozishlaringiz o'rinsiz. Sababi sizlar mandan mahsulot olib, bu videoga qarab tayyorlamagansizlar. Mandan mahsulot olib tayyorlasalaringiz, videoda qanaqa bo'lgan bo'lsa, xuddi shunaqa chiqadi sizlarda. Agar tushunmovchiliklar bo'lsa, bemalol личка mga yozib so'rasalaringiz bo'ladi. Man qo'limdan kelguncha barcha sirlari bilan aytib sizlarga o'rgataman. Endi gullarimizni idishimizga joylab chiqamiz. Joylashtirishga yaxshilab ahamiyat beringlar, qizlar. Gullaringiz bir tekisda turishi kerak. Bittasi tepaga qarab turgan, bittasi pastga judayam qaragan, bittasi judayam kirib ketgan, judayam chetga chiqib ketgan bo'lmasin. Tepadan ham, o'rtadan ham, har taraflama qaraganda gullaringiz bir tekisda joylashtirilgan bo'lsin. Iloji boricha bitta barg ishlatib, bitta ishlatmasdan qilinglar. Hozir men bu buketimga ko'proq barg ishlatib qo'ydim. Keyingi buketga bitta barglik, bitta bargsiz qilib joylashtirdim. Shunda sizlarga mahsulot tejaladi, ya'ni barg tejab qolinadi. Tejab qolinsa, gullaringiz arzonroq bilan chiqadi. Bitta malina va piyonimizni o'rtacha razmeridan qilib joyladim bu idishimizga. Kichkina idishlarga, bilasizlar, katta gullar ishlatib bo'lmaydi. Iloji boricha kichkina gullardan foydalanish kerak. Shunda chiroyli chiqadi gullaringiz. Bizda meva qoliplarni 6 xil turi bor. Har xil mevalarni qolipi bor. И bundan tashqari hozir ishlatadigan piyon qolipimdan набор bor. Bu piyon qolipimiz 3 talik bo'ladi. Hozir men o'rtancha razmeridan qilyapman. Endi buketimizni ikkinchi qatoriga o'tamiz, ya'ni tepa qismida. Tepa qismiga ham ahamiyat beringlar. Joylashtirishga qanaqa videoda qanaqa joylashtirgan bo'lsam, xuddi shunaqa qilib qarab joylashtirasizlar. Qanaqa gul bo'lishidan qat'iy nazar. Joylashtirishlaringiz bir xil bo'lsa bo'ldi. Muhimi, orada ochiq joy qolmasligi kerak. Ochiq joy qoldimi, bezak barglari bor, bezak barg bilan yoki kichkina gulni qoliplaridan olib, ochilib qolgan joyiga joylashtirsalar juda ham zo'r chiqadi. Tayyorlagan buketlaringizga umuman ochilib qolgan joy bo'lmasligi kerak, ya'ni ichkari tarafi ko'rinmasligi kerak, cho'plari, penalari ko'rinmasligi kerak. Osnovalarimiz vaqt o'tgan sari ozgina bo'lsa ham kichrayadi gullarimiz, ya'ni shunaqa paytga kichrayib, oralari yana ham ochilib qolmasligi uchun hozirdan buket yasayotgan paytlaringiz oralari to'la hech qanaqa cho'plari ko'rinmay turishi kerak. Aybga buyurmaysizlar qizlar, juda ham ko'p gapirib yubordim. Shu uchun bitta videoda hamma savollarga javob berishni xohladim, chunki bu aytayotgan gaplarim har biri qizlardan keladigan savollar har biri. O'shani bitta videoda, bitta video darslikda hammasini aytib ketishga qaror qildim. Mini buketchamiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi ochilib qolgan oralarini shunaqa barg bilan bezab to'ldirib chiqamiz. Har qayeriga joylashtirib. Cho'p, kichkina cho'pdan foydalandim men, kichkina razmerli cho'p. Teng o'rtasidan bo'lib, qiyasimon qilib kesamiz qizlar. Keyin cho'pni ham shunaqa bir orqali qiya qilib kesamiz, chunki qiya qilingan joyi penaga yaxshi qulay kiradi. Bezatish uchun bizga juda ham ko'p xillik vetka barglar bor. Men bu buketga shunisini tanladim. Kichkina buketlar ko'proq bayramlarga juda ham zo'r sotuv bo'ladi qizlar. Bu gapim chala qolib ketgandi. Xo'p, bu buketdan nalichilaringizda 10 ta 15 ta tayyorlab, prozrachniy paketlar bor. Hozir videoni oxirida solib ko'rsataman qanaqa qilib tayyorlab qo'yishlaringizni. Shunaqa buketlardan ko'proq tayyorlab, 8-martdan bir hafta 10 kun oldin tayyorlab, kanal gruppalaringizga reklamalar qildirtirib, bemalol biznes qilsalaringiz bo'ladi. Foydasi juda ham zo'r. Tayyorlanishi esa juda ham ajoyib va juda ham qiziqarli. Bemalol 15 yoshdan 60 yoshgacha ayol va qizlarimiz uyda o'tirib shu biznesni qilsalar bo'ladi. Hammani qo'lidan keladi. Umuman qo'lidan ish kelmaydigan ayol qizlarimizni ham qo'lidan keladi va bir kunga o'rganishadi. Hozirda meni 2000 dan ortiq shogirdlarim bor. Hammaliklari уже foydaga chiqib, bizneslarini yo'lga qo'yib, ishlarini juda ham zo'r qilib, kanal gruppalarini yaxshi yuritib, oilalariga yaxshi bir foydalari tegib turibdi. Shunaqa shiringina bo'lgan buketimiz tayyor bo'ldi qizlar. Bu juda ham arzon bilan chiqadi. Nech pul bilan chiqishi barcha sirlarini Telegramdan yozsalaringiz Hammasini tashlab beraman. Necha pul ketdi shu buketga, расходi qancha bo'ldi, necha pul bilan sotish kerak, hammasini o'rgataman. Aytganimdek, bizda o'rgatish mutlaqo tekin. Endi shunaqa xom qizillar bilan yaproqlariga yopishtirib bezab chiqamiz. Qizlarjonlar, endi ikkinchi buketimizni tayyorlashni boshlaymiz. Ikkinchi buketimiz ham birinchi buketchamizga o'xshagan bo'ladi. Xuddi shunaqa tartibda joylashtirib chiqamiz. Faqat bu atirgulli buketimiz, unisi piyonli edi. Qizlar, videoni ahamiyat bilan qarab, tushunib ko'rsalaringiz, faqat malinaning tagiga barg ishlatyapman, atirgullarga ishlatmayapman. Video boshida aytganimday, bitta buketga sal, birinchi buketga sal ko'proq barglarini ishlatib qo'ydim. Ikkinchi buketga bittasiga barg qilib, bittasiga barg qilmasdan joylashtirdim degandim. Xuddi shuna yo'nalishda tayyorlayapman. Mini buketimizni birinchi qatori ham bo'lay deb qoldi qizlar. Ko'rib turganlaringizdek 4 ta malina, 4 ta atirgul qolipimiz birinchi qatorga joylashtirdim. Joylashtirishlarimga ahamiyat beringlar. Qanaqa bir tekisda qilib joylashtirdim. Atirgullar ham, malina ham bir tekisda turibdi birinchi qatori. Endi ikkinchi qatorni birinchi qatorga nisbatan sal balandroq qilib, uni ham yon tarafga qaraydigan qilib joylashtirib chiqamiz. Mana qizlarjonlar, gullarini joylashtirib chiqdik. Endi oralariga Bezak barglarini joylashtirib chiqamiz. Bular bilan buketimiz yana ham chiroyliroq bo'ladi va aytib o'tganimday oralariga ochilib qolgan cho'plari ko'rinib qolgan joylari yana ham yopilib, umuman hech nima ko'rinmaydigan bo'lib, ideal holatda gulimiz tayyor bo'ladi, buketimiz. Deyarli tayyor bo'ldi. Mana qizlarjonlar, ko'p turganlaringizda shunaqa chiroyli chiqadi. Bu bezak barglarimiz gullarimizni to'liq, mukammal, juda ham chiroyli qilib ko'rsatib beradi. Endi esa tonirovka qilishni ham birdaniga shu bitta videoga ko'rsatib ketmoqchiman qizlarjonlar. Tonirovka qilish uchun bizga oddiy kistechka yordam beradi. Akvarelning kistechkasi va rang. Ranglar o'zimizda sotuvda bor. Oddiy osnova ichiga qo'shib ishlatadigan rangimiz qizlar. Men pushtisini ishlatdim. Pushtini og'zini, og'iz qopqoqchasini dagi ozgina rangi ham yetadi. Ozgina nomiga kistlaringizga rangni nima qilasizlar? Tegirasizlar-yu, o'shani nimasi bilan har qayerlariga bo'yab chiqasizlar, gullarning yaproqlariga. Shunda yana ham chiroyli bo'lib, gullaringiz xuddi jivoyday turadi. Bu buketimga to'g'risi kech bo'lib ketgandi. Bitta-bitta yaqindan olib ko'rsata olmaganman, shoshilib turgan bo'lganman. Hali yana tonirovka qilishdan alohida videolar chiqadi, xudo xohlasa. Yaqindan bitta o'zini qisqa video, qisqa minutli video qilib qo'yaman tonirovka qilishni, lekin bu videoda ham uzoqroqdan bo'lsa ham deb o'rgatib ketdim. Kistlaringiz nomiga rangga tekkan bo'lishi kerak. Nomiga ko'p baland bo'lib ketmasin. Agar baland bo'lib ketsa, quruq salfetka bilan ozginasini artasizlar, tozalab, o'sha xullas nomiga xuddi shunaqa qilib kist bilan gullaringizni ranglab chiqasizlar. Qizlarjonlar, ahamiyat beramiz. Shunaqa ko'p gullarni o'rtasida sariq qilinadigan gullar bor-ku, shularni ham xuddi shunaqa kist orqali tayyorgina sariq bilan bo'yab qo'ysalaringiz bo'ladi. Alohida o'sha joyga sariq osnova qilib, qiynalib qilmaysizlar, yo shunaqa qilib bo'yab qo'yasizlar, juda ham oson bo'ladi ishlaringiz. Endi tayyorlagan buketlarimizni upakovkalash jarayoni qizlarjonlar, qo'limdagi svetodioddan ham Sotuvda bor. Прозрачный сумочка dan ham har xil размер laridan, ranglaridan наличие da bor. Bemalol Telegramdan yozib заказ qilsalaringiz bo'ladi. Shunaqa ko'rinishda bayram, tug'ilgan kunlarga xohlagan misol uchun farzandlaringizni ustozlari yoki bog'cha opalarimi yoki yaqin insonlaringizgami tug'ilgan kun bayramlarga nima sovg'a bersam ekan sotib olib demaysizlar-yu, o'zlaringizni qo'llaringizdan tayyorgina shunaqa подарка larni tayyorlab berib judayam xursand qilasizlar. Qanaqa chiroyli chiqadi, qaranglar qizlar, arzon bilan chiqadi o'zi, lekin qimmat sovg'ani вид ini beradi. Ko'rgan odam xursand bo'lib, doimo shu gullarni ko'rib sizni eslab turadi. Ikkinchi varianti свет siz oddiy упаковка qilib yuborsalaringiz ham bo'ladi. Shunaqa qilib sotsalaringiz judayam yaxshi daromad qilsalaringiz bo'ladi qizlar. So'ng gul tayyorlash jarayoni judayam qiziqarli. Bitta buket yasashlaringiz bilan уже ikkinchi buketni ham yasagilaringiz kelib, qiziqishlaringiz yana ham ortib boradi. Buni hali ishni boshlab olganlaringizdan keyin to'g'ri aytgan ekansiz, qiziqishim judayam ortdi deb aytasizlar. E'tiborlaringiz uchun hammalaringizga rahmat. Like va подписка bosib, kommentariya yozishni unutmanglar qizlarjonlar.